14-yil Sparkni 37 million so'mga naq pula beraman. Kimgadir qiziq bo'lsa, yana oppoq цвет ko'rib turibsizlar. Yurgan пробег lari 204 ming пробег yurgan. Salon holatlarini ham ko'ramiz, yana kelinglar. Menimcha, bu 3 pozitsiya, shu 3 pozitsiyalarda şimdi qizil bo'lar edi, lekin простой ni chiqdir. Verini men to'g'risi uncha tushunmadim. Balkim pozitsiyasi boshqacharoqmi? Xullas kalom, aynalar ham простой ekan, lekinda 3 pozitsiyaga o'xshab turibdi xullas. Дуга lari bor. Orqalari. 37 million so'm, 37 million so'm. Noto'g'ri eshitmadingizda. Kimnidir qiziqtirsa, Xo'shud Avtoda turadi, bemalol kelib 37 million so'mga shu Sparkni sotib olishlaringiz mumkin. Генеральный доверенность ham beriladi. Без проблем kelib olaverasizda. 4 dana yumshoq baloni o'rtacha holatda, dimon bir olib uchgan darajada emas. Endi egasini aytishi bo'yicha ozgina расход li ishi bor ekan. Bir 300-400 ming so'm shu свеча провод da свеча larni taqlatib bersa, mashina zo'r bo'ladi. Ozgina o'tirdat turibdi dedi. O'zlaringiz bemalol tuzattirib olib haydayverasizlar. Краска sina keladigan bo'lsak, mashinani ishon krilinda краска si bor dedilar. Keyin bu eshigida bor dedilar. Bemalol qolganini o'zlaringiz ko'rib olaverasizlar. To'g'risi, men краска dimom yaxshi tushunmayman. Ustalaringiz bo'lsa kelib ko'rib, xullas 37 million so'm bilasizlar-ku. Sari Spark sotib turibdilar. Asa kelaveringlar, kimni qiziqtirsa, Xo'shud Avtoda turadi. Omon bo'linglar.